Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, do'stlar, bizlar прямой efirdan Cobalt avtomobili gap turibdi. Do'stlar, videomizdan bir laykdan bosib qo'yamiz. Kanalimizga, do'stlar, yangi bo'lsangizlar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yamiz. Do'stlar, mashinamiz 2023 yil, avtomat коробка bo'ladi. Do'stlar, mashinada 4 ta yumshoq balon paket qo'yilgan. Metan gazlari bor. Mana, do'stlar, mashinaning holati аккуратно yurib turibdi. Do'stlar, погода qaranglar, yoz yomg'ir yog'ib boshlagan. Mashinamiz bor yo'q 50 ming kilometr bosib o'tgan. Metani bor dedik. Do'stlar, mashinamizning bahosi 117 million so'm. Tonirovka ruxsatnomalari bor mashinani. Avtokredit oladiganlar uchun 2 million so'm kelasizlar, hamma xarajat ichida bitadi. Oylik to'lov 4 million 500 dan 5 lira bo'ladi. Mashina qiziqadiganlar uchun telefon nomerini pastga yozdirib qoldiramiz. Telefonlashib, qo'llashib kelaverasizlar, do'stlar. Sog' bo'lasizlar. Salomat bo'lasizlar.